Toyota. Bu nomni eshitganimizda Land Cruiser'ga o'xshagan katta qimmat mashinalar ko'z oldimizga keladi. Salom, bu First Motors Manodir Abdullayev. Bugun sizlar bilan Toyota kompaniyasining hamyonbop avtomobili haqida gaplashamiz. Bugungi obzorimizda Toyota Corolla. Oldi ko'rinishi juda ham agressiv qilib ishlangan. Mashinani faqat plus tomonlarini sanamaymiz. 1.2 litrli turbo dvigatel joylashtirilgan. Buni puliga Monza olsanglar, Monzaniki takoy kojinli hamma qulayliklar bor. 7-8 litrgacha ko'tarilishi kuzatildi. Luk bor, luk. Panoramali luk mavjud. Elektroprivod emas, ya'ni qo'l yordamida ochiladi, qo'l yordamida yopiladi. Unaqa menga yoqmadi, chunki juda ham oddiy qilib ishlashgan. Bu mashinani Gentra, doji Malibu bilan ham solishtirishadi. Klimat kontrol tizimi bor, bir zonali. Bu mashinada sport rejimi. Qo'shimcha narsalar o'rnatishni maslahat bermaymiz. Gazni bosganingizda sizlarni quchoq ola oladi bu sedan. Mashinamizning ichki qismi ham to'liq plastik bilan qoplangan. Ana eski Jigulilarda bo'lardi. Undan qilib to'g'rilab o'tirmaysizlar. 240 km/soatni tashkil etadi. Luka adashmasam, Gentra'niki, Malibu'laniki bilan ya'ni Monza'laniki bilan bir xil qilib ishlangan. 26500 dollar. Bu Gentra'dan qimmat mashina hisoblanadi. Sizlar Gentra olgan bo'larmidingizlar yoki yoniga yana 6,5 ming, 7 ming qo'shib shu mashinani olgan bo'larmidingizlar? Bu mashina haqida ko'p gapirib o'tirmayman. Deyarli hamma yetarlicha ma'lumotga ega deb o'ylayman. Shunaqa bo'lsa ham sizlarga qisqacha tushunarli obzor qilib berishga harakat qilaman. Qani bo'lmasam boshladim. Yuqori sifatli shina hamda 16 dyumli diskidan tashkil topgan bu avtomobilimizda yoritish chiroqlari LED, burilish chiroqlarida esa galogen lampalar o'rnatilgan. Mashinaning tumanka hamda xromlashtirilgan hoshiyasi mashinaning husniga o'zgacha ko'rk baxsh etgan. Oldi ko'rinishi juda ham agressiv qilib ishlangan. Yon oynalarida esa burilish chiroqlarining dublikatori bor. Mashinani faqat plus tomonlarini sanamaymiz, minus tomonlarini ham ko'rishingiz mumkin mashinada. Endi minus ham bo'lmaydi, ruchkasi juda ham ingichka qilib ishlangan, qanaqadir sinib ketadigan plastmasga o'xshaydi. Mashinani texnik xususiyatlariga keladigan bo'lsak, mashinamizda 1.2 litrli turbo dvigatel joylashtirilgan. Bundan tashqari deyarli barcha jihozlar bunda mavjud, ya'ni ABS deysizlar, bundan tashqari 22 ming, yo, bu adashmasam bu mashinani narxi 24500 dollar tashkil qiladi. 24500 dollarga qanaqa qulaylik kerak bo'lsa, mashinamizda deyarli hamma qulayliklar bor. Ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari mashinamizda aytib o'tish kerak 116 ta ot kuchi bor. Maksimalli, ya'ni yuqori tezligi mashinani 240 km/soatni tashkil etadi. Mashinamizni benzin sarfiga keladigan bo'lsak, zavod tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mashinamizni benzin sarfi 505 litrni tashkil qiladi. Lekin biz o'zimizda haydab ko'rib tajribadan o'tkazganimizda mashinamizni benzin sarfi ya'ni uzoq, ya'ni trassalarda haydaganimizda 6-7 litrni, shahar sharoitida, shahar ichida haydaganimizda benzin sarfi 7-8 litrgacha ko'tarilishi kuzatildi. Mashinamiz turbo dvigatel bo'lganini hisobiga bu mashinamizga gaz, metan kabi qo'shimcha narsalar o'rnatishni maslahat bermaymiz, chunki mashinamizga zavod tomonidan berilgan maslahatlarga ko'ra faqat 90 dan baland, ya'ni 92-95 markadagi benzinlarni qo'yish tavsiya etiladi. Orqa qismida ham LED fari, galogen lampalar esa burilish chiroqlari o'rnida ishlatilgan. Undan tashqari mashinamizda yuqori kenglikdagi bagaj bor. Bagajni ham aytib o'tishim kerak, elektroprivod emas, ya'ni qo'l yordamida ochiladi, qo'l yordamida yopiladi. Orqasida deyarli ortiqcha hech qanday detal yo'q, ya'ni o'sha Parktronic, undan tashqari zadniy vid kamerasi adashmasam bo'lishi kerak, ya'ni orqa kuzatuv kamerasi bilan jihozlangan ushbu mashinamiz. Salon qismiga kirishimiz bilan bizani multirul kutib oladi. Undan tashqari bu yerda ko'rishingiz mumkin 9 dyumli, adashmasam 9 dyumli ekrani bor bu yerda. Va bu yerda bemalol ashula eshitsangiz yoki navigator ishlatib ketsangiz bo'ladi. O'zi Toyota kompaniyasini ko'pchilik bilishadi, juda yumshoq mashina hisoblanadi. Undan tashqari Toyota kompaniyasi bilan savmesni ishlaydigan GAC Ayon degan elektromobillar bor. Agar ular kim haydab ko'rgan bo'lsa, bilishadi hammaligi, shu juda ham yumshoq mashinalar hisoblanadi. Elektromobil ichida ham eng yumshog'i bu shu GAC Ayon hisoblanadi. Xo'p, endi to'g'risini aytsam, salon qismi unaqa menga yoqmadi, chunki juda ham oddiy qilib ishlashgan. Rullarni ham ko'rishingiz mumkin, to'liq plastik bilan qoplangan. Daji koja emasda, buni puliga misol mashinamiz 24500 dollar bo'lsa, buni puliga Monza olsanglar, Monzaniki takoy kojinli piyolari ham, monitorlari ham, informatsion tablolari ham
hammasi sensorli i elektron qilib ishlangan. A bunda bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Tablosi analitika sifrovoy i yonida kichkina monitori bor. Bu yerda necha kilometr mashina yurgan, probeklari yoki yana boshqa informatsiyalarni ham ko'rib ketsangiz bo'ladi. Mashinamizni rulidan boshlaydigan bo'lsak, rulida deyarli hech qanaqa o'zgarishlar yo'q. O'sha oddiy 24500 ga qanaqa mashina xohlasanglar, xuddi shunaqa mashina deb o'ylayman, lekin juda ham ko'p bu mashinani Gentra, daje Malibu'lar bilan ham solishtirishadi. Lekin ularni uruvini bu bilan solishtirish xato deb o'ylayman, chunki umuman boshqa dunyo, a ular umuman boshqa dunyo deb hisoblayman. Lekin Gentra bilan solishtirganda buni komfortlari anchagina ko'proq. Rulimizni o'ng tomonida ko'rishingiz mumkin, bu yerda kruz kontrollari i palatu drijene knopkasi ham bor. I bu yerda ashularni past baland emas. Ya'ni boshqasiga o'tkazsanglar yoki yana bu yerda modlar, ya'ni bluetoothga yoki radio eshitmoqchi bo'lsanglar, mana shu mod yordamida, mod tugmasi yordamida alishtirsanglar bo'ladi rejimlarini. A rulimizni chap tomonida ko'rishingiz mumkin, bu yerda media monitori qo'llab-quvvatlaydigan o'zini knopkalari, undan tashqari agar telefonga ulab qo'ysanglar, ya'ni telefonlarda xalq tili bilan tushuntirganda qizil yashil knopka bo'ladi, imminda bu yerda o'sha tugmalarga javob beruvchi knopka joylashtirilgan. O'sha boya aytganimdek, mashinamizda 9 dyumli ekran bor. Bu yerda bemalol telefoningizni ulab ashula eshitib ketsangiz yoki kino ko'rsangiz yoki yana boshqa narsa qilsangiz bo'ladi. I mashinamizni yana bitta katta pluslardan bittasi, mashinamizda klimat kontrol tizimi bor, bir zonali. Bu yerda bemalol o'zingizga konditsionerni to'g'irlasanglar, i bu yerda issiq sovuq qilib, sovuq qilish uchun javob beradigan tugma joylashtirilgan. Bu yerda esa konditsionerni har xil pozitsiyalari bor. Mashinamizni sal pastrog'ida ko'rishingiz mumkin o'zini selektor peredachasi. Adashmasam bu 5 pog'onali bo'lishi kerak. Yana aniqrog'ini opisaniyada yozib qoldiramiz. Yana bitta katta pluslardan bittasi mashinada sport rejimi. Uncha-muncha mashinada bo'lmaydi, lekin bu mashinada qo'yib ketishgan bu tugmani ham. I bu yerda avtohold tugmasi i elektron ruchnik. Ikkita podstakanik va o'zini bari joylashtirilgan. Mashinamiz sideniyasi, ya'ni o'rindiqlari keladigan bo'lsa, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Ya'ni sportivniy usulda desa ham bo'ladi, chunki ko'rishingiz mumkin, o'zini spinka, ya'ni spinka o'zbekchasiga nima bilmadim, lekin o'sha gazni bosganingizda sizlarni quchoqlab oladi bu sideniya. Bundan tashqari orange line deydi, ya'ni mana mamma qanaqa rang o'zbekchasiga buni ham bilmadim. Adashmasam olovrang bo'lish kerak. Olovrang liniyali, choklarni ham ko'rishingiz mumkin. Olovrang liniyali qilib ishlangan. Sideniya juda ham yuqori sifatli materialdan ishlangan. Yana mashinada plus deydimi, minus deydimi, endi buni bilmadim. Mashinani sideniya regulirovkasi ham, sideniya boshqaruv tizimi ham ruchnoy, ya'ni qo'l yordamida, qo'l mehnati yordamida qilinadi. Bu yerda ko'tarilib, bu yer pastda bo'lsa, mashinaning sidenasi orqa oldiga suriladi. Mashinamizning ichki qismi ham to'liq plastik bilan qoplangan. To'liq emas, lekin mana mana podlokotnik, ya'ni tirsak qo'yadigan qismi materialdan ishlangan, ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari oyna ko'tarib tushiradiganlari ham elektron tizimda ishlangan. Bu yerda bo'lsa, yon oynalarni boshqaruv tizimi. Bu ham elektron, ya'ni oynani tushirib, ana eski Jigulilarda bo'lardi, undan qilib to'g'irlab o'tirmaysizlar. Mana mana shu knopka, ya'ni tugma orqali bemalol mashinani yon oynalarini to'g'irlasangiz bo'ladi. A tepa bilan past qismi bo'lsa to'liq plastik bilan qoplangan. Mashinani yana bitta plusi bor ekan, hozir ko'rib qoldim. Mashinada center zamok qismi mavjud. Center zamok o'sha mashina 20 tezlikdan oshgandan keyin avtomatik tarzda barcha eshiklarni qulflaydi. Bu yerda qo'shimcha joy i podstakanik. Akustika tizimi o'zining zavodskoy akustika tizimasi. Mashinamizni tepa qismida ko'rishingiz mumkin o'zini tungi yoritish chiroqlari deydi, xullas podsvetkalari bor. Bu yerda bemalol kechqurun mana bitta ko'rmaydigan narsalarni shuni yoqib ko'rsanglar ham bo'ladi. Undan tashqari mashinamizda luk bor, luk. Panoramali luki mavjud, lekin buni mana hamma pardasi ruchnoy ochilar ekan, hech qanaqa elektroprivodni qilib ishlanmagan, lekin luki bo'lsa, lukini ko'rishingiz mumkin. Luki adashmasam Gentra'niki, Malibu'larniki bilan, ya'ni Monza'larniki bilan bir xil qilib ishlangan. Qanaqa deyarli farqi yo'q. Mashinani narxini o'sha videoni boshida aytib o'tdim. Videoni boshida 24500 degan ekanman, lekin bu mashinani narxi 26500 dollar. Mashina narxiga arziydimi? Bu mashinani juda ham ko'p Gentra, Monza va shu kabi o'zi qatoridagi mashinalar bilan juda ham ko'p solishtirishadi, lekin bu Gentradan qimmat mashina hisoblanadi.
Sizlar Gentor olgan bo'larmidingizlar yoki yoniga yana 6.5 ming, 7 ming qo'shib shu mashinani olgan bo'larmidingizlar? Javoblarni kommentariyga yozib qoldiringlar. Abzorda qanaqadir xatoliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Bu mashinani qanaqa abzorda minuslarini ko'rdinglar yoki qanaqa minus pluslarini bilasizlar? Javoblarni kommentariyga yozib qoldi. Kommentariyga yozib qolishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim. Like, podpiska bosishni unutmanglar. Kuzatishda davom etinglar. Sizlar bilan First Motors keyingi abzorlarda ko'rishguncha.